Oshiqlaring poyingga gul otib ham bo'ldi, xilvatlarda labingdan bol totib ham bo'ldi. Va bu haqda kimlargadir sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. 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 Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol.